Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli yurtamiz, hurmatli kanal foydalanuvchilar. Bugun udemy.com saytidan bepulga sertifikat olishni o'rgatib qo'yamiz. Buning uchun Google brauzeriga kirib olamiz. Qidiruv tugmasiga udemy.com deb yozamiz. Shoniyasini ochib berdi mana bizga. Registratsiya qilamiz. Registratsiya qilganda mana ism familiyamiz, elektron pochtamizni qilib davom ettirishimiz mumkin. Xohlasak, uchta parametr orqali do'stona qilgan bo'ladi. Google orqali, Facebook orqali, Apple orqali. Biz Google orqali qilamiz. Parazit qilamiz. Biroz kutib turamiz. Mana bizga dasturni ochib berdi. Ro'yxatdan o'tganimizdan keyin bepul pulli kurslar bor bu yerda, faqat pulli kurslar, bepul yo'q. Premium kurslar ham bor. Xohlagan kursga kirib qilsak bo'ladi. Faqat buning uchun bizga eski udemy.com saytiga kirib olamiz. Yangi oyni ochamiz. Eski udemy.com ishchonasini ochib berdi. Mana shu kupon bo'lgan kurslar bepul qilingan. 15 ta kurs bor ekan hozir. Al kuponni ustiga bosamiz. ChatGPTga oid kurs mana $60 ekan. 0 qilib qo'yishibdi. Ya'ni aksiyada. Ko'plab kurslar aksiyada. Xohlagan kursimizni o'qisak bo'ladi. Bittasini tanlab ko'ramiz. Ustiga bossam kursi. Kurs haqida ma'lumot bermoqda. İngilizce ekan kurs. Takip kursini ustiga bosamiz. Close. Kupon chiqdi bizga. Kuponni ustiga bosamiz. Yangi oyni ochib berdi bizga.
yerda $20 ekan kurs, sayt o'zida endi $64 deyildi. Oxirida sertifikat bergan, tugatsak Enter of no ustiga bosamiz. Qulf ekan, qulf ochamiz. Hop, start kursini bosamiz. Kursimiz ochib berdi. E'tibor beramiz shu yerda. Birinchisi video ekan. Videoni qo'yib ko'rdik. Mana shu yerda hammasi bitishga chiqishi kerak. Keyin mana bu yerga e'tibor beramiz. Chempion mana dumaloq aylanib to'lish kerak. Keyin bizga sertifikat beradi. Ungacha sertifikat bermaydi. Demak, o'qishni boshlaymiz. Hop, 9 ta moduldan iborat ekan. 9 ta modul hammasini o'qib tugatamiz, keyin bizga sertifikat beradi. Ungacha sertifikat bermaydi. Demak, boshladik. Mana biz 22 ta modulni o'qib tugatdik, 24 tasi qoldi. Oz qoldi, 9-modulga keldik. Bitishga chiqdi o'zi. Oxirgisi 24-si ham bitishga bo'ldi. Bizga sertifikat berdi. Sertifikatimiz mana shu oyna. Tabni tugmasini bosib olamiz. Qorayib turadi, hozir ko'kardi. Ustiga bosamiz. Sertifikatimizni berdi. Download qilib yuklab olamiz. JPEG holatda, PDF holatda. PDF tanlaymiz. Sketchat qilamiz. Bu oynalardan chiqib ketamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. discudemy.com ga kirganingizda faqat sizga kupon beradi. Kupon orqali xohlagan kursingizni bepul qilib o'qisangiz bo'ladi. Keyingi video darslarga ko'rishguncha xayrli bo'ling.